islom mahachev vazn toifasidan qat'iy nazar avstraliyalikni tashkilotning eng yaxshi jangchilar reytingining birinchi qatoridan chiqarib yubora olmadi aleks valknovskiy islom mahachevga qo'yilgan ayblovlarni shaxsan qo'llab quvvatladi islom maxachev jamoasi esa firibgarlik haqidagi bayonotiga munosabat bildirdi video davomida barchasi haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lasiz kanal rivoji uchun videoga layk bosib qo'ygan bo'lsangiz biz boshladik aleksandr valknovskiy bilan jangda Islom maxachev vazn toifasidan qat'iy nazar avstraliyalikni tashkilotning eng yaxshi jangchilar reytingining 1 qatoridan chiqarib yubora olmadi yangilangan reytingga ko'ra Pound for Pound pan ro'yxatidagi yagona o'zgarish jon jonsning 11-o'rindan on 10 o'ninchiga ko'tarilishi bo'ldi garchi amerikalik so'nggi 3 yil davomida oktagonga kirmagan bo'lsa ham boshqa muhim o'zgarishlarga kelsak moldovalik og'ir vazn toifasidagi sergey spivak rossiyalik aleksandr volkov bilan o'rin almashdi va divizionda yettinchi o'rinni egalladi meksikalik ya Rodriguez esa yengil vaznda vaqtinchalik chempionlik kamarini qo'lga kiritgan bo'lsa o'zining eng yaxshi jangchilari ro'yxatida birinchi o'rinni egalladi ya'ni o'zining vazn toifasida maxachevga kelsak ke mutlaqo adolatli maxachev kamarni juda qiyinchilik bilan saqlab qoldi ammo bunday g'alaba uchun panfurpandda birinchi o'rinni berish haqiqatga to'g'ri kelmaydi bu tasdiqlandi maxachev kuchli jangchi ammo hammasi shu unda hali tabiiylikdan boshqa narsa yo'q balki kelajakda lekin hozir emas kaltaklash va qaror bilan zo'rg'a chiqib ketish bu katta farq ushbu qarorni habibning o'zi ham tez orada tasdiqlash kutilmoqda eng yengil vazn toifasida amaldagi chempioni aleksandr valkovskiy jamoadoshi den Hooker islam mahachevni tashkilotning antidoping siyosatini buzganlikda ayblab jamoaning konsensusini bildirganini aniq aytdi sportdagi qiziqish va bilim evaziga uydan chiqmasdan har kuni yaxshigina daromad ishlab topishingiz mumkin bu ish bizning hamkorimiz odinx kompaniyasi bilan esa yanada osonlashadi xullas ushbu video rolikning komentariyasidagi ssilka orqali ro'yxatdan o'tasiz kompaniyada yangi mijoz bo'lganingiz va bizning kanalimiz orqali ro'yxatdan o'tgan uchun o'sha zahotiyoq sizga bonus tariqasida bir <laughs> million uch yuz ming so'm taqdim etiladi jamoaning konsensusini bildirganini aniq aytdi jangda uning og'irligi sakson bir kilogramga yaqin edi agar siz tez tiklanish va shunga o'xshash narsalarni ishlatsangiz siz tezda tuzalib ketasiz huker esa haqoratli tarzda u rossiyalik firibgar ekanligini aytdi chunki u ikki ming o'n beshinchi yildan beri aqsh antidoping agentligi tomonidan taqiqlangan vazn me'yorida xalos bo'lish uchun tuzli tomchilardan foydalangan shu bilan birga yangi zelandiyalik ushbu protsedurani amalga oshirishga yordam bergan avstraliyalik hamshirani tilga oldi bunga javoban maxachevning menejeri rizvan magamedov hukerni o'ziga e'tibor qaratmoqchi bo'lgani va uning ayblovlari safsata ekanligini aytdi ma'lum bo'lishicha islam shunday mamlakatga keladiki hamma valknovskiyni qo'llab quvvatlaydi va barcha muolajalardan so'ng u duch kelgan birinchi hamshiraning oldiga yuguradi va hammadan yordam so'raydi men uchun bitta xulosa bor huker nafaqat yolg'onchi balki biroz ahmoq ham xo'sh ha agar bu taqiqlangan bo'lsa jangchilarga nisbatan nazorat choralari qo'llanishi aniq va agar islom aldagan bo'lsa u diskvalifikatsiya qilinadi va jang natijasi bekor qilinishi aniq hukerning o'ziga kelsak ikki ming yigirma birinchi yil oktyabr oyida islom maxachyev birinchi raunddayoq uni kimoro uslubida taslim etgan mahaevning menejeri rizvan magamedov ushbu ayblovlarga munosabat bildirdi biz hammamiz bilamizki bu mutlaqo bema'nilik den huker shunchaki yutqazgan u hasadgo'y va e'tiborni o'ziga qaratishga harakat qiladi tamom deb ushbu ayblovlarni inkor etdi rizvan magamedov 2015 yil oktyabr oyidan aqsh dopingga qarshi agentligi ufc jangchilariga tarozidan o'tkazilganidan so'ng suvsizlanishni sho'r suv bilan davolashni taqiqladi chunki bu protsedura qon testlarini o'zgartirish va man etilgan samaradorlikni no oshiruvchi moddalardan foydalanishni yashirish uchun ishlatilishi mumkin charls alivera ushbu jang haqida islam ajoyib kurash olib bordi u jangda zarbalarni ko'p qo'shdi va g'alaba qozonishga loyiq edi biz u bilan albatta yana jang o'tkazamiz vaкkiga kelsak u eng yaxshi jangchi uning jang qilish uslubi ajoyib va u ham islamdan kuchsiz emas edi lekin o'ylaymanki u o'z vazn toifasiga qaytadi dedi sobiq chempion charls alivera tezkor yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat edi video yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib qo'ying keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr